Assalomu alaykum, bizni kanalimizni kuzatib ketgan yurtdoshlar. Mana, xudo xohlasa, bo'yi 1 metrli universal опалубка mizni, bunaqa tie rodga moslashtirilganimizni 16 million so'm qilib beryapti bir komplekti. Bir komplekti jami uzunligi 18 metr bo'ladi, 14 metr, to'rtta bir yarim, ikkita bir qo'shimcha burchak listlari bor. Teshiklari katta teshilgan, tie rodga moslashtirilgan. Agar bundaqa o'qqa moslashtirilgan zakaz qiladigan bo'lsanglar, ular bir komplekti 14 million so'm bo'ladi. Bizni universal опалубка larimizni narxi boshqa опалубка larga qaraganda narxida 3-4 million so'm разница qilayotgan sababi, akalar, bizni опалубка larni chekkalar bunaqa gipda bukilgan emas, profillik. Burchaklar 45 gradus kesilgan, temir qoziq qo'qqa ishlaydi. Shunaqa universal опалубка kerak bo'lsa, леса, fanerali опалубка, ekranga nomerini qo'yib qo'yaman. Shu nomerda Telegram, WhatsApp bor, aloqaga chiqaverasizlar. Manzil: Andijon viloyati, Asaka tumani.